Muslim Uz taqdim etadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam mo'jizalari. 21-chi mo'jiza. Yupqa kulcha non 80 kishiga kifoya qildi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Abu Talha Ummu Sulaymdan menga Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning tovushlari past eshitildi. Bu ochlikdan bo'lsa kerak. Huzuringda biror yegulik bormi deb so'radi. U ha deb bir kulcha arpa nonni berdi. Uni ro'molchaga o'rab qo'lim ostiga qistirdi va meni Rasulullah sallallohu alayhi va sallam huzurlariga jo'natdi. Men kelsam Rasulullah sallallohu alayhi va sallam masjidda odamlar bilan turgan ekanlar. Meni ko'rib, "Seni Abu Talha jo'natdimi?" dedilar. "Ha" dedim. "Taom bilanmi?" dedilar. "Ha" dedim. Shunda Rasulullah sallallohu alayhi va sallam atroflaridagi kishilarga "Turinglar" deb uyimiz tomon yurdilar va biz birga keldik. So'ng meni Abu Talhaga ularning kelishgani haqida xabar qildim. Abu Talha, "Ey Ummu Sulaym, biznikiga Rasulullah sallallohu alayhi va sallam va odamlar kelishibdi. Ularni oldilariga qo'yadigan narsamiz yo'q-ku" dedi. Ummu Sulaym, "Alloh va Rasuli bilguvchidir" dedi. Abu Talha Rasulullah sallallohu alayhi va sallamni kutib olish uchun peshvoz chiqdi va uyga u zot bilan birga kirdi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam, "Kel ey Ummu Sulaym, yegulikka nimang bor?" deb so'radilar. U boyagi kulchani keltirdi. Uni ushatishni buyurdilar. Ummu Sulaym esa qo'shib yeyish uchun idishdan azroq moy qo'ydi. So'ng Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Alloh xohlagan so'zlarni aytdilar va 10 kishiga ruxsat bering dedilar. Shunday qilib kelganlarning barchalari undan yedilar. Ularning soni 70 yoki 80 kishi edi.